Hammaga salom do'stlar. Birgalikda hozir chiroyli partiyani ko'rib o'tamiz. Aynan chiroyli partiyani. Nimaga unaqa demoqdaman? Chunki shu partiya 2019-yilda o'ynalgan. Demak, Aliriza Firuja o'qlar bilan o'ynamoqda. Uning raqibasi ayol kishi Mila Zarkovich degan serbiyalik shaxmatchi. O'sha payt misol uchun mana hozir reytingni o'ziga qarasangizoq o'ylaymanki o'yin taqdiri natijasi nima bilan yakunlanganini o'ylaymanki ko'pchilik muxlisimiz bilishimiz mumkin, tomoshabin. Ya'ni 2700 dan oshiq bo'lib 2800 ga yaqin 800 ga qarab ketayotgan Aliriza Firuja 2009-yilning o'zidayoq. Va bu shunchaki grossmeyster emas, balki super grossmeyster hisoblanadi. Va uni raqibasi xalqaro sport ustasi ayollar yo'nalishi bo'yicha Mila Zarkovich xalqaro sport ustasi. Agarda erkaklarnikiga to'g'rilaydigan bo'lsak, ushbu reytingni uzog'i bilan FIDE Master, agar KMS bo'lmasa. Mayli, bu partiya ham chiroyli, to'g'ri tan olish kerak, chiroyli tarzda yakunlangan va bitta jihati bor. Mana bu shaxmat muxlislariga ko'rsatish mumkin, qanday qilib shaxmat o'ynash kerak va qanday qilib o'ynamaslik kerak degan narsani. Mana shu savolga javob berish mumkin. Shu partiyani bitta obunachimiz maslahat berdi va iltimosiga binoan shu partiya chiqmoqda. Mayli, keling ko'rib o'tamiz. Agar sizda shaxmat darajangizni kuchaytirish xohishi bo'lsa, u holda sizdan onlayn shaxmat strategiya kursiga taklif qilaman. Ushbu kurs yordamida siz o'yinning o'rta qismida rejalar qanday tuzilishi va pozitsion tushunchalar bilimiga ega bo'lasiz. O'tkir o'yinni yaxshi ko'radiganlar uchun esa kombinatsion o'yin kursi to'g'ri keladi. Bu kursda taktik zarbalar topishni va kombinatsiyalar qanday yuzaga kelishini bilib olasiz. Kurslar haqida ma'lumot hamda ularni xarid qilish uchun pastdagi ссылкаga o'tib, Telegram orqali bog'lanishingiz kerak bo'ladi. Sharjah Master musobaqasi ta'kidlab o'tishim kerak. 2019-yil adashmasam klassik yo'nalishi bo'yicha, bilmadim. Y to'rdan boshlab berdi Aliriza Firuja partiyani. C5 silancha himoyasi hozircha, ot F3 ga D6 juda ham ajoyib, ot C3 ga yopiq variant va mana bu joyda A6 yurishi. To'g'risi menda birinchi ko'rganda savol tug'ildi, qanchalik muhim mana bu B5 kattagini nazorat qilish. Ya'ni otni kelishidan qo'rqdimmi, tushunmadim mana shu narsaga. Va mana bu piyodali yurishlar уже boshlanmoqda, ko'rmoqdamiz va qanchalik hozir e'tibor berasiz qorlar rivojlanishda orqada qolib ketganligini. Va bu narsa nima bilan yakunlanganligidan o'zingiz barcha davomida guvohi bo'lishingiz mumkin bo'ladi. J3. Bu yurishni ham ta'kidlash mumkin. Ya'ni mana bu Aliriza Firuja ko'rinib turibdiki, raqibasini biroz boshqa nazariy yo'llardan, kam o'rganilgan nazariy yo'llardan chetroqqa olib bormoqchi. Hozircha mana B5 yurishidan keyin esa mana bu piyodali yurishlarning soni 4 taga yetmoqda debyutni o'zidayoq. Va agar klassikaga e'tibor beradigan bo'lsak, maslahatga qaraydigan bo'lsak, debyutda 2 marotaba piyodali yurishdan ortiq yurish qilma iloji bo'lsa. Ya'ni mana bu joyda уже 4 ta yurish bo'lmoqda va oqlar dahshatli tarzda rivojlanishda oldinga o'tib ketmoqda. Sizlarcha himoyada o'ynaladi bunaqangi narsalar. Rivojlanishda qorlar nisbatan orqada qolishadi, lekin bunaqangi tarzda o'ynalish kerak emas har holda. Partiyada ko'ramiz. D4 bo'ylab, markaz bo'ylab zarba bermoqda Firuja, CD ot D4, fil B7, fil J2, ot F6 va rokirovkadan keyin piyoda B4 zarbasi o'tmaydi, ta'kidlab o'tishim kerak. Va E6, ruh E1. Endi e'tibor bering. Mana uje E5 zarbasi xavf solmoqda katta kuch bilan qorlarga. Va bu narsa nimani hisobidan o'yinni boshidanoq xavf yuzaga kelishi mumkin desangiz, yuqoridagi boyagi piyodalar yurishlarining oqibatidan va rivojlanishda qolishining oqibatidan. Ya'ni mana shunaqangi tarzda Aliriza Firujaga qarshi o'ynash har holda bu partiya ham ko'rsatgan qanaqangi tarzda yakunlanishi mumkinligini. E5 xavfi nimadaligini keling ko'rib o'tamiz. Misol uchun, taxminan fil E7 yurishadigan bo'lsa, qollar u holda E5 zarbasidan keyin mag'lubiyatni tan olsa ham bo'ladi. Ot hujum ostida hamda fil hujum ostida. Ikkita figura hujum ostida. Va saqlab qolishning iloji yo'q. Agarda birinchi bo'lib J2 oladigan bo'lsa, u holda javoban otni olishadi oqlar va yana ikkita figura hujum ostida va shu bilan bitta figurasiz qolib ketishadi. O'shaning uchun partiyada mana bunaqangi yurishlarni qilishga to'g'ri kelmoqda. Ya'ni yana o'sha klassikaga qaytadigan bo'lsak, debyutda 2 marotaba bitta figura bilan o'ynash maslahat berilmaydi. Ya'ni bu ham debyut prinsipiga kiradi.
Lekin mana ko'rmoqdamiz, shu majburligidan, yuqoridagi narsalarni, yurishlarni amalga oshirganligidan bu narsalarni yurishga endi majbur bo'lishmoqda qollar. Yana misol uchun klassikaga qaytadigan bo'lsak, Zigbert Tarashning gapini eshitishimiz mumkin. Yomon yurishni yomonligi uni aynan yomonligida emas, balkim u o'zini orqasidan boshqa yomon yurishlarni qilishga majbur qilishida. Va ko'rmoqdamizki, xuddi narsa mana shu Tarashning gaplari o'z tasdig'ini topmoqda bu yoqda ham. Mana bu yurishlarni qilganligidan oqibatida mana bunaqangi yurishlarni qilishga qolar majbur bo'lishmoqda. Mana shunaqangi. Xo'p, javoban Ator zarbasini bermoqda Ferruja. Va mana shu yerda ham yana klassikaga qaytadigan bo'lsak, Fisherning gapini eshitishimiz mumkin. Robert James Fisherni. U nima degan? Siz tilanchi himoyada va boshqa himoyalarda qorlar B5 yurishni amalga oshirgandan keyin B5 yurdingmi? Bo'ldi, tamom. B4 yurishga majbursan. Xohlaysanmi buni, xohlamaysanmi buni? Bu shaxmat qonuni. Va bu yoqda, misol uchun Fisher aytganidek B4 yurganda, mana bunaqangi oddiy 5 yurishlariga tayyor bo'lish kerak edi oqlar, to'g'ri qoralar. Bu ham odatiy bo'lgan markazdagi qurbonlik hisoblanadi. Bunaqangi qurbonliklarni misol uchun Tallinni partiyasini oladigan bo'lsak, Mixail Tallinni millionlab bunaqangi qurbonliklar bor unda. Millionlab emas, har holda minglab bunaqa qurbonliklar bor, ko'rishimiz mumkin. Va bu yoqda tish tirnog'i bilan himoyalanish kerak edi Mila Zarkovich. Va katta ehtimol bu yoqda ham partiya uni foydasiga yakunlanmas edi, lekin shunga qaramasdan o'yinni cho'zish imkoniyati bor edi. O'yinni boshida bunaqangi yurishlarni qilgandan keyin mana bunaqangi pozitsiyalarga har doim tayyor turishing kerak. Partiyada nima bo'lmoqda? Partiyada bizning qahramonimiz вообще dahshatli yurishni amalga oshirdi, ya'ni BA. Ushbu yurishning yomonligi nimada deyishingiz mumkin. Ya'ni qorlar o'zlari yurishni sarflamoqda va oqlarni yurishiga imkoniyat berib, ham figurani o'yinga olib chiqishmoqda. Ya'ni mana joyida turgan ruh qorlarni yurish imkoniyati bilan o'yinga kirmoqda, ham piyodani qaytarib yutib olishdi. Agar hozir doskada templarni hisoblaydigan bo'lsak, Zigbert Tarashning ta'kidlagandek, bitta, 2, 3, 4, 5 ta tempga, mana doskada markaziy piyoda ham bitta temp hisoblanadi. 5 ta tempga qarshi, mana bu hattoki bu temp emas, bittagina temp. Agar Tarashni yana hisob kitobi bo'yicha qaraydigan bo'lsak, agar 3 ta temp ortiqcha bo'lsa, biron bir tarafda, o'sha tarafda ortiqcha piyoda bor degani. Va bu narsani kompyuter ham ta'kidlamoqda, ko'rmoqdan tasdiqlamoqda. Doskada hozir mana bitta, hattoki 1,5 ta ortiqcha piyodani ko'rsatmoqda. Marhamat. O'shaning uchun, mayli, shunaqangi yurish bo'ldi. O'zlari mana bu figurani o'yinga olib chiqishmoqda qorlar. Molodsi, gap yo'q. Javoban fili yetdi bo'lmoqda. Endi rivojlanish kerakligi esiga tushib qoldi shekilli. Va javoban ruh bator yurishdan keyin ko'rmoqdamizki, mana o'sha o'yinga chiqqan ruh уже qorlarga o'zlariga muammo keltirmoqda. Javoban ot C5 bo'lmoqda. Va mana shu yerda ham muhim narsa sizlarga hurmatli obunachilar ta'kidlab o'tish mumkin. Mana e'tibor berdi, oq qorlarda hozir nechta figura o'yinda? 2 ta figura. Ot hamda bu yetkatdagi fil. O'shaning uchun mana bu pozitsion qurbonlik avtomat darajada o'ziga keladi. Ya'ni Ferruja darajasidagi shaxmatchilar bunaqangi shunchaki kilometrdan ko'rishadi bunaqangi narsalarni. Va shunchaki mana bu 2 ta o'ynayotgan yagona figurasini qorlarnikini o'ynamaydigan figuraga almashtirish kerak. Va mana bunaqangi qurbonlik ham tabiiy holki paydo bo'ladi. Sifatni bermoqda, evaziga endi hech qaysi figurasi o'ynamayapti qorlarniki. Hech qaysi, absolyutni. Oqlarda esa bitta, 2 ta, 3 ta figura ruhni ham hattoki qo'shsa bo'ladi o'yindaligini. Ya'ni 4 ta figuraga qarshi hech narsa. Albatta bu narsa dahshatli kombinatsiya bormi, taktika bormi, hamma narsasi bu yoqda endi paydo bo'ladi. Xo'p, javoban E5 zarbasi, bu Paul Morfini qoldirib ketgan meroslardan bittasi. Agar markazda shoh bo'lsa, shunchaki markazni buz va unga mot qo'y. Bo'ldi, tamom, vassalom. Va bu narsani amalga oshirmoqda Ferruja. E5 zarbasini berdi. Hozir mana markaziy piyodalarni yo'q qilsa, u holda mana bu shohga assalomu alaykum deb yetib keladi mana bu fers yoki bo'lmasa boshqa figura. Va o'shaning uchun nima qilmoqda bu yoqda Mila Zarkovich? Keling, variantni ko'rib o'tamiz. Birinchi, D yurishi bo'lsa bu yoqda, u holda o'tiradi E6 bo'ladi. Bu ham tabiiy qurbonliklar, o'ylaymanki, hech qanaqangi hayratlanadigan bu yoqda hech narsa yo'q, chunki shoh markazi unga yetib olish kerak bo'ldi. Bu yoqda figurani berish hech qanaqangi ahamiyatga ega emas. Ferzda bir ot C7 shoh qochgandan keyin
olishadi temp bilan. Va agar bu yoqda otni olishadigan bo'lsa, u holda ikkinchi ot o'yinga kiradi. Yana hujum ostida figura qochadigan bo'lsa, himoya qilib, u holda bu tarafdan shoh berishadi, aynan ruhni yordamida. O'ylaymanki, bu yoqda ot hujum ostida, ruh hujum ostida material bemalol qaytarib yetib olinadi va undan oshig'i hattoki cho'nchagiga solib oqlash olib ketishadi. O'shaning uchun Zarkovich D5 yurishni amalga oshirib, pozitsiyani endi yopishga harakat qilmoqda. Bir qarashda, misol uchun bir tarafdan to'g'ri bu ishi, lekin juda ham kech qolmoqda shohni hayotini qutqarishga. Ot uradi D5. Baribir u yoqda bo'lmasa ham bu yoqda qurbonlik yuzaga kelmoqda. Shunchaki pozitsiyani oqlar ochib olsa bo'ldi. Bu narsa figurani qurbonligi bilan amalga oshiriladi. Boshqachasiga iloji yo'q. Javoban 7 ot F5 ga ikkita piyoda hujum ostida, eng asosiysi mana bu shoh bo'ladigan bo'lsa, hozir red tagidan u holda bo'ldi. Tamom. Shoh markazi partiyaning oxirigacha qotib qoladi. Shuning uchun rokirovka qilishga shoshilmoqda Milos Zarkovich. Fil uradi D5, figura hujum ostida va fil C5. Endi Milos Zarkovich o'ylayotgan narsasi ozgincha bo'lsa ham materialni orqaga qaytarmoqchi va shu orqali o'z holatini biroz yaxshilab olmoqchi. Albatta, Firuja bunaqa narsalarga uchadigan shaxmatchi emas. O'shaning uchun mana bunaqangi narsalarni olmaydi tabiiy holatda. Ya'ni fil uradi B7 ni hech qachon qilmaydi ushbu shaxmatchi. Firuja. Va Ferz D1 ga ruh D1, ruh A7 va misol uchun mana shu variantlarda ko'rmoqdamizki, biroz bo'lsa ham qolib nafas olishni uddasidan chiqishi mumkin va figurlar sekin-asta balkim o'yinga kirar kelajakda. Bu ham albatta juda ham katta so'roq ostida. Ortiqcha sifat haligacha o'z rolini o'ynayotgani yo'q. Bu yoqda ham katta ustunlik oqlarda saqlanib qolardi. Firujaga bunaqa imkoniyatlarni berish umuman keragi yo'q. Shuning uchun navbatdagi zarmani bermoqda. B4 yurishi juda ham ajoyib yurish va bu yoqda ham albatta g'oyalar bor. Endi agar figurada B4 bo'ladigan bo'lsa, holda Ferj turga modga hujum, filga hujum. Agarda J6 bilan himoyalanadigan bo'lsa, holda ot H6 shoh, shoh J7 hamda fil J5 yurishidan keyin endi ferzni berishga to'g'ri keladi qollar. Chunki fil F6 yurishi mod bilan xavf solmoqda. Mod emas, bir nechta yurishda mod bo'ladi. Fil bilan himoyalanadigan bo'lsa, u holda almashtiradi va chiroyli vilka bo'ladi ferzga. O'shaning uchun filni olib qochmoqda orqaga B6 katagiga, u holda esa ferj turga modga hujum, J6 va E6 zarbasi. Yuqoridagi narsa, mayli markazda shohni ushlab qolishning iloji yo'q. Bu narsadan qochishni uddasidan chiqdi, lekin u holda shohni qanotida bunaqangi figuralar bilan albatta dahshatli hujumni olib borish imkoniyati bor. Pozitsiyani ochish kerak, bo'ldi, tamom, vassalom. Qollar Ferz F6 bilan javob berishmoqda. Hozircha otga hujum qildi. Firuja esa u ham hujum qilishni davom etmoqda. E6 yurishi, ruhga hujum. Endi otni oladigan bo'lsa, holda ruhni olishadi. Bu yog'iga endi faqat hisob-kitobli o'yin ketmoqda. Ruh E8 va javoban partiyadagi oxirgi hal qiluvchi zarba fil uradi F7. Bu yog'iga doskada bir nechta turishda modlar uji bor. Keling birma-bir ko'rib o'tamiz. Misol uchun shoh bilan oladigan bo'lsa, u holda ferz turishidan keyin qochadigan bironta bir shohni joyi yo'q, hamma katak urilgan. Shuning uchun ferz bilan yopilishga majbur. U holda esa ferz uradi E6 doskada mod. Boshqa variant ferz bilan olish. U holda H6 katagida shoh. Ferzni hattoki olish mumkin. Oqlar agar bu narsani xohlasa yoki bo'lmasam fil B2 shoh bo'ladi. Shoh otni olgandan keyin H6 H4 katagidan mod qo'yishadi. Va oxirgi variant u ham bo'lsa shoh H8 ga qochadigan bo'lsa, u holda fil uradi E8, ot D6 ga misol uchun ruh E6 yurishi ham bor, juda ham kuchli bo'lgan, boshqa yurishlari ham bor. Va bu yoqda ferz bilan oladigan bo'lsa, E6 katagida, u holda yana o'sha B2 katagidagi shoh qochgandan keyin ot H6 yana doskada mod bo'ladi. Xullas, mana shunaqangi variantlar bor edi. Parda ortida qolib ketgan, sahna ortida biz ko'rmaganmiz, sizlarga albatta ko'rib o'tish imkoniyatiga ega bo'lmoqdamiz. Mana shu partiyadan qanaqangi xulosaga kelishimiz mumkin? Albatta, chiroy bo'yicha chiroyli partiya, kombinatsion ruhdagi, bularni hammasi bir taraf shaxmat qoidalarini buzganligi, debut qoidalarining to'g'rirog'i hisobiga yuzaga kelmoqda. Ikkinchisi u narsadan qanchalik ustalik bilan foydalanganligi to'g'risida gap ketmoqda. O'shaning uchun oddiy qilib sharhlash ham mumkin edi. Bu yoqda bunaqa bo'ldi, bu xato edi, boshqa va hokazo, lekin aynan mana shu formatda sharhlashga qaror qildim, чтобы ushbu partiyadan shunchaki zavq olishimiz, balkim aynan foyda ham olish maqsadida va
siz ham partiyangizda bunaqangi xatoliklarga yo'l qo'ymasligingizni qaysidir ma'noda so'ragan bo'lardim, agarda shunaqangi tarzda, qaqshatqich tarzda mag'lubiyatga uchrashni xohlamasangiz. Mana siz bilan xayrlashaman do'stlar. Kelasi videoda ko'rishguncha deb qolaman. Xayr, salomat bo'ling.